O'zini парковка qilolmaydi, Tracker qo'pol deyishyapti. Qani, bitta buni sinab ko'raylik, odamlar fikrini o'zgartiraylik endi. Xo'p, mana bu yerda bo'sh joy bor. Qani, o'zing topib qo'yib berchi bitta. Xo'p, o mana topdi. Nima qilay? Vatniga bo'ldi. Qani, rulni burasanmi o'zing ish qilib? Yaxshi. Aqlli mashina Tracker. O, Damas bor orqamizdami? Qani? Hop, endi nima qilay? Stop. Hop. D ga urdim mana. Oldiga yurchi, qani. Yaxshi. To'xtayman. Endi orqaga. Juda yaxshi. Qani, chiroyli qilib qo'ychi. Ikki tomon bir xil qilgin ama. Qani? Yaxshi. Hop. Yana bitta ziljitar ekan. Yaxshi, rulni burishingdan san. Stop. Endi oldiga. Ha, to'g'irlayapti. Qani, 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 qani. Ha. Juda ajoyib. Qani, orqaga bitta. Juda ham tekis qo'yapti bu. Bo'ldi. Mashalloh, juda ham chiroyli. Sizda ham Tracker avtomobili bo'lsa, buni sinab ko'ring hamda do'stlarga yuborib qo'ying.